Men Israila Nilufar, Jo'ramuratov Behruzdi, oysi bo'laman. O'g'lim 2012-yil 1-sentyabr kuni tug'ildi. Keyin tug'ilishda yaxshi tug'ildi. Kilogrammlari hamma narsasi joyida bo'ldi. Lekin bir oydan keyin qattiq ich og'rig'i bilan kasallandi. Doktorga olib bordik. Keyin birdan ana yurak paragi deb diagnoz qo'ydi o'zimizni ambulatoriyada. Yuragidagi teshikchasini 9 juda ham katta deb ular aniq qildi. Ancha o'ziga kelib olmaguncha operatsiya qilish mumkin emas deb har oy shu ko'rikdan o'tib, keyin bizni Toshkentga yubordi. Ular o yaqda operatsiya qilmasligini aytdi. Chet elga chiqib operatsiya qildirishlaring kerak deb bizlarga tavsiya berdi. Kasalxonada qilmasligini aytgandan keyin bizlar 2016-yil sentyabr oyida sen yolg'iz emassan fondi borligini bildik. Biz keyin shu fondga bordik. Yanvar oyi 11 yanvar kuni bizlarga telefon qilib chaqirdi, kelinglar sizlarni fransuz doktorlari shu fond tarafdan keldi, kutyapti dedi. Biz bordik. 3 kunda ichida operatsiya qildi. Juda murakkab operatsiya bo'lganligi uchun soat 8 da ertalab soat 8 da kirib ketdi operatsiyaga. Kechki 18 da chiqdi. Hozir yaxshi. Fond tarafidan hali ham ko'rib chaqirib turadi, boramiz. Ular o'zi yaxshi sportga qatnashishlari mumkin dedi hozir. Hammasiga kattadan katta rahmat. Alohida Lola Karimovaga minnatdorchilik bildiramiz. Shu farzandimizni shunday bo'lishiga shu kishilar sababchi. Rahmat, kattakon minnatdormiz.